Telefoni jiringlaydi, mehribonim telefonga onam. qarasangiz, dadajonim, Yaxshi otam insonim degan onam. kontakt keladi. Onajonim, Baxtimga omon volidam bo'ling. degan kontakt keladi. O'zimni O'sha jonim oxirgi onam. sizga qilingan звонок Ko'zimning bo'lishligi mumkin. nuri. Undan keyin Yuragim. bir umr kutasiz, nafasingizni oxirigacha kutasiz. U kontaktdan endi sizga звонок kelmaydi. Dod desangiz ham, vaydod desangiz ham kelmaydi. Loaqal telefonda bo'lsa ham har kuni bir xabar oling. Man tinchman. Onajon, biz tinchmiz. Otajon, sizlar tinchmisizlar. Ertaga boraman, ertaga ko'raman. Shu ham kelmaydimi qo'limizda? Muslima menga. Shunga ham yaramasak, Rahmat deng. nima qilib bosh ko'tarib yuribmiz odamman? Ota onadan har kuni xabar olinglar. Har kuni xabar olinglar. Ahay, meni bolamdan. Mayli, Ana, borolmasanglar, ana. ishinglar ko'payib Ana. ketdi, kechikib ketdi. Ota onamga hozir borsam 9-10 bo'ldi, bezovta qilaman. Telefonda bo'lsa ham xabar olinglar.